Ukraina Rossiya bilan yarashmoqchi. Toshkentda hokim yordamchisi onasini o'lasi qilib kaltakladi. O'zbekistonning olimpiadadagi debyuti. Ispaniyaga qarshi tarixiy o'yin qanday o'tdi? Soxta psixologlarning holiga voy. Endilikda tegishli malakaga ega bo'lmay turib, psixologik yordam ko'rsatish javobgarlikka sabab bo'ladi. Kunning eng muhim yangiliklari bilan efirda Repost O'zbekiston hamda boshlovchingiz Charoz Shodmonqulova. Videoni ko'rishdan oldin obuna bo'lishni unutmang. Barcha o'zbek sporti muxlislarini Parij 2024 yozgi olimpiya o'yinlaridagi tarixiy debyut bilan tabriklaymiz. Garchi futbolchilarimiz Ispaniyaga qarshi bahsda kichik hisobda imkoniyatni boy bergan bo'lsalar ham, butun o'yin davomida oxirgacha kurashishdi. Eldor Shomurodov esa jamoaning Olimpiya o'yinlaridagi dastlabki goliga mualliflik qilgan futbolchi sifatida tarixga kirdi. FIFA prezidenti Gianni Infantino o'zining rasmiy sahifasida uchrashuv haqida quyidagicha post qoldirdi. O'zbekiston va Ispaniya o'rtasidagi Olimpiada ochilish o'yinlaridan birida bo'lganimdan juda xursandman. Futbol Parijda barcha odamlarni birlashtirayotganini ko'rish bu judayam ajoyib. 2024 yilgi Olimpiya o'yinlaridagi sport haftasini intiqlik bilan kutyapman. O'yin 2-1 hisobida Ispaniya foydasiga hal bo'ldi, ammo natija qanday bo'lishidan qat'iy nazar u sport tarixida qoldi. Yorqin o'yin ko'rsatgan Eldor Shomurodov va Abduvohid Ne'matov jamoaning kelgusi bosqichga chiqishi uchun oxirigacha kurashishlarini bildirishdi. Soxta psixologlarning holiga voy. Endilikda tegishli malakaga ega bo'lmay turib, psixologik yordam ko'rsatish javobgarlikka sabab bo'ladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida aholiga psixologik yordam ko'rsatish to'g'risidagi qonun loyihasi 2 o'qishda qabul qilindi. Ushbu qonun psixologik yordam ko'rsatish sohasini tartibga solish maqsadida ishlab chiqilgan. To'g'rida o'zi bugungi kunda juda ham soxta psixologlar ko'payib ketgan. Qonun loyihasida aholiga psixologik yordam ko'rsatishning asosiy tamoyillari, vazifalari, turlari va standartlari aniq qilib belgilangan. Shuningdek, psixologik yordam ko'rsatish sohasidagi ishtirokchilarning huquq va majburiyatlari, bepul psixologik yordam ko'rsatiladigan shaxslar toifalari va boshqa muhim masalalar ko'rib chiqilgan. Ushbu qonun bilan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish kiritilib, psixologik yordam ko'rsatish huquqiga ega bo'lmagan shaxslarning javobgarligi belgilangan. Bu aholini sifatsiz psixologik yordamdan himoya qilishga qaratilgan. Majlisda qonun loyihasi qizg'in muhokama qilinib, uning aholiga sifatli psixologik yordam ko'rsatish va psixologlarning mas'uliyatini oshirishga xizmat qilishi ta'kidlandi. Qonun loyihasi qabul qilindi. Ukraina Rossiya bilan yarashmoqchi. Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba xitoylik hamkasbi Van Yi bilan suhbatda Kiyev Moskva bilan muzokaraga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Ukraina tomoni Rossiya tomoni bilan muloqot va muzokaralar olib borishni istaydi va bunga tayyor. Albatta, muzokaralar adolatli va mustahkam tinchlikka erishishga qaratilgan oqilona va amaliy ahamiyatga ega bo'lishi kerak, deydi Kuleba. Bu so'nggi kunlarda Kiyev rejimi vakillarining muzokaralarga tayyorligi haqidagi birinchi bayonoti emas. Shunday qilib, o'tgan hafta Vladimir Zelenskiy Moskva bilan, jumladan prezident Vladimir Putin bilan tinch muzokaralar o'tkazish imkoniyati haqida gapirgandi. Toshkentda hokim yordamchisi onasini o'lasi qilib kaltakladi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkentda hokim yordamchisi o'z onasini kaltaklagani haqidagi xabarlar tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha, Mirzo Ulug'bek tumanidagi xonadonlarning birida 16 iyul kuni 1959 yilda tug'ilgan ayol turli xil tan jarohatlari olgan. Ichki ishlar boshqarmasining ta'kidlashicha, ayni damda keksa ayolning kaltaklanishiga aynan kim sababchi bo'lgani aniqlanmagan. Jabrlanuvchining o'zi esa o'g'liga emas, keliniga qarshi ko'rsatma bergan. Shuningdek, fuqaroda aniqlangan tan jarohatlarining og'irlik darajasini hamda ruhiy holatini aniqlash maqsadida sudga oid tibbiy va psixiatrik ekspertiza tayinlangan. Tergov davom etmoqda. Shahar hokimligi matbuot xizmati Mirzo Ulug'bek tumani hokimi yordamchisi tergov yakuniga qadar o'z vazifasidan chetlashtirilganini ma'lum qilgan. Hozir ko'rayotganingiz Repost O'zbekiston edi. Videoni ko'rgan bo'lsangiz, izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni, kanalga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. Salomat bo'ling.